Muallif Xayrulla Kamolov. Rizq Allohdandir. Real hayotiy hikoya. Ichimda ey Xudo, o'zing sharmanda qilma deya erta tongdan kechga qadar tinmay bor kuchimni ishga solib ishlardim. Aksiga olib buyurtmalar kam tushar, to'ladigan ish haqim ham kutganimdek bo'lmas edi. Bir hafta ishlaganimdan keyin kompaniya ishlagan pullarni plastik kartaga tashlab berish kerak edi. Ayni shu kundan bir kun oldin boshqalar uchun oddiy, ammo men uchun fojiadek tuyulgan voqea sodir bo'ldi. Kun yakunida bir restorandan buyurtma tushdi. Uni olib ko'rsatilgan manzilga yetkazib olib bordim. Manzil ko'p qavatli uylardan birida. Qizig'i nechinchi qavat, nechinchi raqamli uy ekani haqidagi ma'lumotlar yo'q. Faqatgina telefon raqami bor edi. O'sha raqamni terib mijozga qo'ng'iroq qildim, ammo u ko'tarmadi. Shu payt boshqa bir buyurtma kelib tushdi. Uni qabul qildim. Agar buyurtma tushgan paytidan yarim soat kechikib boradigan bo'lsam, u bekor qilinar va vaqtida yetib bormaganim uchun jarima yozilardi. O'sha zahoti xayolimga yomon o'ylar kelib, ko'z oldimga otamni meni zavodga ishga olib borib, joylashtirib, boshqa ishni o'zgartirmasligim haqida aytgan gaplari qulog'im ostida jaranglay boshladi. Bordi-yu, bir hafta ishlab topgan pulim jarima tufayli kam chiqib qolsa nima bo'ladi? Shu o'ylar meni tezroq harakat qilishga undadi. Qayta o'sha raqamga qo'ng'iroq qildim. Yana javob bo'lavermadi. Binoga yaqinlashayotgan, chiqayotgan odamlarda ovqat buyurtma qilishganmi, yo'qmi deya so'radim. Kun bo'yi hech narsa yemaganim uchun tinkam qurib, holsizlanib, ovozim ham chiqmay qoldi. Shu payt birdaniga begona raqamdan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Jahl bilan ko'tarib, "Kim bu?" dedim. Go'shakni u tomonidan ayol kishini ovozi eshitildi. "Sekinroq, nega baqirasiz? Yandexdan kuryermiz, men ovqat buyurtma bergan edim. Kelib qoldingizmi?" dedi. Ichimdagi bir ovoz vaqtida qo'ng'iroqqa javob bermay shuncha kuttirib, endi uyalmasdan yana kelib qoldingizmi degani uchun xumordan chiqquncha o'zingga kelgan so'zlarni ayamasdan haqoratlab, "So'kkin" dedi. Ammo bunga haqqim yo'qligini o'ylab o'zimni bosdim va javob berdim. "Men allaqachon eshigingiz tagida turibman. Sizga boyadan beri qo'ng'iroq qilaman. Zarur ma'lumotlarni yozib qoldirmagan ekansiz. Nechanchi qavatga va kvartira raqami yozmagansiz. Shunga nima qilishni bilmay turgan edim." "Voy siz, men qo'ng'iroq qilgan raqam o'chib qolgan edi. Bu raqamni berishni unutibman. 3-qavatga olib chiqib bering, o'zim eshikni ochib, qabul qilib olaman", dedi ayol o'zini oqlab. "Uyga kiradigan eshik parolini bering", dedim soatga qarab. Buyurtmani olib kelganimga allaqachon 15 daqiqa bo'lganini ko'rib, asabiylashar ekanman. "Voy, men parolni bilmayman. Uni faqat o'g'lim biladi. O'sha yerdagi biror ko'rayotgan odamlardan so'rab ko'ra qoling. Men qachongacha odamlar chiqishini kutaman. O'zingiz tushib, buyurtmani olib chiqib keta qoling. U yoqda boshqa mijozlar buyurtma olib borishim kerak, kutib o'tirishibdi", dedim yana asabiylashib. "Bo'lmasa o'zingiz bilan qaytarib olib ketavering. Menga kerakmas. Ammo ustingizdan shikoyat qilaman", dedi ayol ovozini biroz ko'tarib, yig'lagandek ovoz chiqarib. Shunda o'ylab qoldim. Agar biror jiddiy sababi bo'lmaganda, o'zi tushib olib chiqib ketgan bo'lardi. So'ng o'sha yerda yashovchi bir qizni ko'rib qolib, undan parolni oldim. Eshikdan ichkariga kirib, zinadan 3-qavatga ko'tarildim. Qarasam, eshikni biroz ochib bir ayol, "Keling, bu yerdaman", deyapti.
baribir vaqtida telefonni ko'tarmagani uchun biroz qattiq gapirib qo'yaman dedim o'zimga o'zim. Ammo ayolga yaqinlashib, o'ylagan fikrimdan o'zim uyalib ketdim. Sababi u meni nogironlar aravasida kutib olgan edi. Bechora ayol uyda bir o'zi yolg'iz qolgan ekan. Shuning uchun buyurtmani olib chiqib ketolmasligini aytgan. Men nodon esa uni dangasalik qilyapti deb yomon xayolga borib o'tiribman. Uzr, sizni biroz kuttirib qo'ydim. Xafa bo'lmaysizmi? Bugun o'g'lim ishdan kechroq qaytadigan bo'lib qoldi. O'zim esa bu ahvoldaman, dedi ayol buyurtmani qo'limdan olar ekan xijolat bo'lib. Hechqisi yo'q, opa. Bu vazifamiz, dedim, sumkani yelkamga taqib, o'ng qo'limni ko'ksimga qo'yib. Yaxshi, rahmat sizga uka. Ilohim omadingizni bersin, dedi ayol samimiy tilak bildirib, mayin jilmayarkan. Men esa uning duolariga ham qarab o'tirmay, zinadan pastga shoshib tushib, keyingi tushgan buyurtmani olish uchun restoranga yo'l oldim. Yetib borib buyurtma raqamini aytgan edim. Restoran xodimi, aka, buyurtma qilingan ovqat allaqachon sovib bo'ldi. Endi uni olib borib bera olmaysiz. Naq 30 daqiqa kech qoldingiz, dedi. Men esa hali vaqt bor. Mijoz buyurtmani bekor qilgani yo'q. Bering, olib borib beraveraman, dedim. Aka, meni ham tushuning. Kompaniyaning o'z ichki qoidalari bor. Bera olmayman, deya yana rad javobini berdi. Afsuski, men haqiqatan ham kech qolgan edim. Kayfiyatim tushgan holda uyga qaytdim. Yo'lda ketib borarkanman, telefonimga kompaniyadan 200 ming so'mlik jarimaga tushganim haqidagi xabar keldi. O'zi bir hafta deganda qiynalib topgan 700 ming so'm pulim bor edi. Endi esa uning 200 ming so'mi jarimaga ketdi. Ertaga kartaga haftalik daromad tushadi. Men qaysi yuz bilan otamga 500 ming so'mni olib boraman? Undan ko'ra fabrikada chang yutib bo'lsa ham ishlab turganing yaxshi emasmidi desalar nima deyman? degan o'ylar ichimdan o'tdi. Charchagan holatda uyga kirib keldim. Ovqat ham yemay o'rnimga yotdim. O'sha kuni bo'lib o'tgan voqealarni birma-bir xayolimdan o'tkaza boshladim. O'sha nogiron ayolning buyurtmasi nega aynan menga tushdi? Balki restoranda boshqa admin bo'lganida ahvolimni tushunib, buyurtmani berib yuborgan bo'larmidi? Ehtimol, bularning hammasi taqdirga yozilgandir. Shu o'ylar bilan yotganimda ayolim kirib, sizni adajon chaqiryaptilar. Oldilariga chiqar ekansiz, dedi. Shu zahoti falsafiy xayollarim o'rnini real hayotga muammolar egalladi. Hozir chiqaman, dedim. Ichimda esa hoynahoy dadam haftalik ishlagan pulimni so'rasalar kerak deb o'yladim. Adashmagan ekanman. Otam oshxonada televizor ko'rib, choy ichib o'tirgan ekanlar. Meni ko'rishlari bilan, "Ha, namuncha, kelishing bilan uyga kirib yotib olding? Nima, dalada kun bo'yi omoch ortidan qo'sh haydadingmi? Ishlayotganingga bir hafta bo'ldi. Pulni olib kelasanmi?" dedilar. "Nasib qilsa ertaga olib kelaman", dedim o'zimni qo'lga olib, sir boy bermaslikka urinib. "Qara sen bola, senga aytganman. Agar avvalgi ishxonadagi maoshingdan 4/1 ham olib kelmasang, o'zingdan ko'r. Nima qilishimni bilasan", dedilar otam choydan bir ho'plab.